Assalomu alaykum. Efirda parlament hayoti ko'rsatuvi. Qonunchilik palatasi deputatlari navbatdagi yalpi majlisda bir qator yangi qonun loyihalarini muhokama qildilar. Nima uchun hozirgi kunda mamlakatimiz hayoti uchun nihoyatda muhim va dolzarb ekanligini tushuntirib berdingiz? Biz mana shu qonunni fraksiyamizda juda katta muhokama qildik. Haqiqatda Ilhom Zoirovich juda o'rinli savolni ko'tardingiz. Rahmat. Qonunni qabul qilishni ovozga qo'ysam bo'ladimi? 3-chi o'qishda. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, yalpi majlisda 4 ta asosiy masala kiritilgan bo'lib, dastlab deputatlar 2021 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni loyihasini ko'rib chiqdilar. Unda Moliya vaziri Timur Eshmetov davlat byudjeti to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan asosiy o'zgartirishlar haqidagi ma'lumotlarni taqdim etdi. Byudjet to'g'risidagi joriyning o'tgan davrda kechiktirib bo'lmaydigan ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni hal qilish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentining hukumatning muhim qarorlariga muvofiq respublika byudjetining sizlar tomonlaringizdan tasdiqlab berilgan xarajatlarni 12.6 trillion so'mga oshirish taklif qilinmoqda. Qonun loyihasida joriy yilda qabul qilingan dasturlar va qarorlardagi ustuvor vazifalarni muayyanlashtirish, manbalariga aniqlik kiritish hamda ayrim xarajatlarni maqbullashtirish ham ko'zda tutilgan. Sizning e'tiboringizga havola qilinayotgan ushbu qonun loyihasi quyidagi asosiy o'zgarishlarni inobatga olgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 21-yil 3-fevraldagi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholining salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoniga asosan quyidagi qo'shimcha mablag'lar ajratilmoqda. 2021-22 o'quv yilidan oliy ta'lim muassasalariga davlat grantida qabul ko'rsatkichlarini 25% oshirish, ehtiyojmand oilalar qizlariga grantlarni 2 barobar ko'paytirib 2000 taga yetkazish uchun 64.4 milliard so'm. Olis hududlarda birlamchi va ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatish va ehtiyojmand aholi uchun skrining va davolash tadbirlariga xususiy shifoxonalarga subsidiya ajratish uchun 50 milliard so'm. Endokrin kasalliklarni erta aniqlash va davolash hamda muassasalarning moddiy texnika bazasini mustahkamlashga 124.2 milliard so'm. Erkin iqtisodiy zonalar va kichik sanoat zonalarini zarur infratuzilmalar bilan ta'minlashga qo'shimcha 350 milliard so'm. Turizm obyektlari atrofidagi yer maydonlari, suv va yo'l infratuzilmalarini yaxshilash uchun 410 milliard so'm. Respublika nuroniy jamg'armasining moliyaviy imkoniyatlarini yanada kengaytirish maqsadida jamg'armaga 45 milliard so'm. El-yurt umidi jamg'armasiga nufuzli xorijiy oliygohlarda o'qishga yuboriladigan yoshlar sonini 5 barobarga oshirish uchun 80 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. Deputatlar davlat byudjeti parametrlariga ajratilayotgan o'zgartishlar mamlakatimizda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash, yoshlar va xotin-qizlar tashabbuslarini keng miqyosda moliyaviy qo'llab-quvvatlash hamda ichki yo'llar va ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashga xizmat qilishini ta'kidladilar. Qonun loyihasida aholi tomorqalarini suv bilan ta'minlash uchun sug'orishga quduqlarni burg'ulash ishlarida subsidiya berish bo'yicha 30 milliard mablag' qo'yilgan edi, shu mablag' chiqarib tashlanayotgan edi. Shuni qoldirishni so'ragan edik. Shunga bir vazirimizdan aniqlashtiruvchi bilmoqchi edik. Shu 30 milliardni qoldirishni so'rayapmiz. Chunki bu ish hali davom etyapti, yil oxirigacha bo'ladi. Suv masalasida hammamiz bilamiz. Bu taklifni ham kiritgan edik. Taklifga asosan shu paytgacha o'zlashtirishni va maqsadli o'zlashtirilganligidan inobatga kelib chiqib, mana shu maqbullashtirish taklifini kiritgan edik, lekin albatta deputatlarimiz, frank fraksiya rahbariyati bu xarajatni
qoldirishga taklifini bildirgan. Albatta bu taklifni inobatga olamiz. Deputatlarim bir ovozdan ma'qullashdiki, sababi mana shu qo'shimcha qilinadigan xarajatlar avvalo biz joylarga chiqqanlarimizda aholimizdan bo'layotgan muammolarni hal qilishga e'tibor qaratilayotgan. Ayniqsa yo'l muammolari, ichimlik suv muammolari, shuningdek ijtimoiy muammolar hal qilish qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Yalpi majlis davomida Qonunchilik palatasining budjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi tomonidan sug'urta faoliyati to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda taqdim etildi. Ushbu qonun loyihasining 2-chi, 3-chi, 10-chi, 21-chi, 28-chi moddalari deputatlar tomonidan keskin bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Muhokama chog'ida qayd etilganidek, qonun loyihasini ikkinchi o'qishga tayyorlash jarayonida ishchi guruhi deputatlar va mutaxassislar tomonidan bildirilgan fikr-mulohaza va takliflar asosida tegishli o'zgarish va qo'shimchalar, bir qator tahririy tuzatishlar kiritildi. Shuningdek, loyihadagi 15 ta asosiy tushunchadan 9 tasi qonunchilik texnikasi qoidalari asosida tushunarli, aniq qilib o'zlari ishtirok etayotgan moddalarga singdirildi va tushunchalar mazmuni kengroq yoritildi. Ikkinchidan, O'zbekiston Respublikasi hududida norezidentlarning sug'urta faoliyati moddasida norezident bo'lgan sug'urta tashkilotlarining faoliyatini belgilab berish bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasining norezident sug'urta tashkilotlari bilan sug'urta shartnomalarini tuzishga va ijro etishga ruxsat berish tartiblari belgilanmoqda. Sug'urta faoliyatini tartibga soluvchi vakolatli davlat organi aniqlashtirilib, transchegaraviy sug'urta tushunchasi kengroq yoritilib berildi. Bugungi kunda mamlakatimiz jahon hamjamiyatiga tobora chuqurroq integratsiyalashib borayotganligi sababli ushbu tushunchani kiritilishi sug'urta bozorining rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi degan umiddamiz. Shuningdek, oldingi tahrirda O'zbekistonda xorijiy sug'urta kompaniyalari sug'urta tashkiloti ochish huquqiga ega bo'lgan bo'lsa, bu norma yangi tahrirda kengaytirilib, norezident xorijiy yuridik shaxslar sug'urta kompaniyasi muassisi bo'lishi mumkinligi belgilandi. Uchinchidan, loyihada sug'urtalovchining qayta sug'urta bo'yicha sug'urta faoliyati moddasi bilan to'ldirilib, unda qayta sug'urta faoliyatini amalga oshirish bilan bog'liq masalalarni qonunchilik yo'li bilan tartibga solish maqsadida kiritildi. Shuningdek, qonun loyihasida sug'urta shartnomalarini elektron tarzda internet orqali tuzish jarayoni qonun bilan mustahkamlanyapti. Qonun loyihasining qator yangi normalari sug'urta xizmati iste'molchilari va sug'urta faoliyatining boshqa subyektlari huquqlari himoyasini mustahkamlash, aholining sug'urta savodxonligini oshirish va ularning sug'urtaga bo'lgan ishonchini mustahkamlash, sug'urta bozorining ochiqligi va oshkoraligini ta'minlashga qaratilgan bilan ham ahamiyatlidir. Birlashmas tomonidan qabul qilinadi va tasdiqlanadi deyapti. Ya'niki biz endi sug'urta bozori to'g'risida ochiq aytganda O'zbekistonda ko'pchilikda unchalik tushunchasi yetarli bo'lmaganligi uchun ozroq anglashilmovchiliklar kelib chiqadi. Mana banklarda, tijorat banklarida kredit siyosati mustaqil bo'lgan va kredit shartnomalaridagi qoidalarni o'sha vakolatli davlat organ tomonidan belgilab berilgan minimal talablardan kelib chiqqan holda o'zining kredit siyosatini yuritadi. Xuddi shunday sug'urta kompaniyalari ham ya'ni o'sha sug'urta qoidalarini o'zlari ham tasdiqlashi mumkin yoki birlashib tasdiqlatishi ham mumkin. Shuning uchun bu yerda hech qanaqa muammo yo'q, masala yo'q deb o'ylayman. Rahmat. Qizg'in bahslarda sug'urta kompaniyalar vakillari ham ishtirok etib, deputatlarni qiziqtirgan savollarga javoblar berdilar. Muhokamalardagi navbatdagi masala litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi. So'zga chiqqan deputatlarning fikrlariga ko'ra, ushbu qonun bilan amaldagi bir qator qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritilyapti. Xo'sh, ular qaysilar va ularda nimalar nazarda tutilgan? So'zga chiqqanlarning fikrlariga ko'ra, mana shu qonun qabul qilinishi ortidan belgilangan qonun ijrosini ta'minlash maqsadida 36 ta qonunga, jumladan 3 ta kodeksga tegishli o'zgarish va qo'shimchalar kiritish ehtiyoji yaratildi. Shundan kelib chiqib, tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun ruxsat berish tartib-taomillari turlari qisqartirilganligi hamda soddalashtirilganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi Oliy Majlisga Vazirlar Mahkamasi tomonidan qonunchilik tashabbusi subyekti sifatida kiritilib, 19 aprelda birinchi o'qishda qabul qilingan edi. Suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi qonunni 14 moddasida suv xo'jaligi obyektlari haqida gapiradi. Suv xo'jaligi obyektlari. Suv xo'jaligi obyektlariga xavf tug'diradigan qurilish qilingan taqdirda
xulosa texnik shart berilishi haqida gap ketyapti. 14-moddani chiqarib tashlanishi yirik suv xo'jaligi obyektlari, gidrotexnik inshootlar, kanallar, somborlar, to'g'onlar o'shalarning yonida quriladigan har qanaqa qurilishlar, to'g'ri o'sha kanalni, dambani texnik holatiga yoki o'sha kuchli silkanishlar berilishi natijasida yoki filtratsiyaning ko'payishi natijasida texnogen holatlar, avariya holatlar kelib chiqishini oldini oladi. Bu keyin kech bo'ladi. Hozirgi biz kecha mutaxassislarimiz tomonidan ham Adliya vazirligi bilan gaplashib, ularga tushuntirishga harakat qildik. Bu yerda bitta narsaga urg'u berilyaptiki, o'sha 22-moddada suv resurslari deganda hammasi tushuniladi deyapti. Suv berdi, obyektlar resursi farqiga ajratishimiz kerak bo'ladi-da. Shuning uchun iltimos bo'lardi, hozir yuqorida deputatimiz aytib o'tgandek, prezidentimiz topshirig'i bo'yicha suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritganmiz. Shuningdek, qonun loyihasining 1-chi va 2-chi o'qish davrida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 165-moddasiga muvofiq litsenziyasiz, ruxsat beruvchi hujjatlarsiz va xabarnoma yubormasdan faoliyat yuritgan fuqarolarga, mansabdor shaxslarga belgilangan jarima miqdorini kamaytirish ko'zda tutilgan. Muhokamalar davomida quyi palata a'zolari veterinariya to'g'risidagi, Markaziy bank to'g'risidagi qonunlarga, fuqarolik kodeksi hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalarni modda-modda muhokama qilib, qonun loyihasini 2-chi o'qishda qabul qildilar. Ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda yurtimizda 14 ta ishga marhamat monomarkazlari, 30 ta kasb-hunar o'qish markazlari, 130 tadan ortiq bo'lgan mahalla aholisini kasb-hunar o'qish markazlarining faoliyati yo'lga qo'yilgan. Xo'sh, shunday ekan, bugungi kunda aholini bandligini ta'minlash masalasi qanday? Xuddi ana shu masala Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisida hukumat soatida hukm etildi. Mardikor bozorlardagi ayollarimiz taqdiri. Hamma joyda mana hozir mono markazlar ishga tushirilyapti, kunlik mehnat guzorlari ishga tushirilyapti, lekin bizni mehnatga layoqatsiz degan maqomni olib tashlaylar bizdan. Iltimos. 2021-yilda salmoqli ishlar amalga oshirildi. Xususan yoshlar daftarini daftardan chiqarish va ularni bandligini ta'minlash bo'yicha buni tan olishimiz kerak. Yaxshi, bizga imkoniyat yaratib berilyaptiki, mehnat sharoiti bilan bog'liq munosabatlarni yanada ham chuqurroq o'rganishki. Avvalo mazkur masala bo'yicha bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari Erkin Muhiddinov so'zga chiqdi. Vazir o'rinbosarining so'zlariga qaraganda, keyingi yillarda mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlash, ehtiyojmand aholini mehnat faoliyatiga jalb qilishda qulay shart-sharoitlar yaratish hamda yangi ish o'rinlarini tashkil etish borasida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Davlat buyurtmasi, ya'ni yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha davlat buyurtmasi, bu yangi termin, bu yildan kirib keldi. Bu o'zi nima? Davlat buyurtmasi aholi bandligi to'g'risidagi qonunning 4-chi bobiga alohida yoritilgan. Qonunga ko'ra, ish o'rinlarini tashkil etishda davlat buyurtmasi bu ish beruvchilarga ish qidirayotgan shaxslarni va ishsiz shaxslarni ishga joylashtirish uchun talab etiladigan tashkiliy texnik shartlarga muvofiq muayyan sondagi ish o'rinlarini tashkil etish uchun beriladigan buyurtma. Buyurtma nima maqsadda shakllantiriladi? Avvalambor, band bo'lmagan aholini ishga joylashtirish chora-tadbirlarining natijadorligini kuchaytirish, kadrlarning kasbiy tayyorgarlik darajasini oshirish va mehnat bozorining muvozanatiga, balansiga erishish maqsadida mehnat bozorining joriy va istiqbolli ehtiyojlarini hisobga olib, ish o'rinlarini tashkil etish va kadrlar tayyorlash bo'yicha davlat buyurtmasi shu maqsadda shakllantiriladi. Endi bu davlat buyurtmasidan kelib chiqadigan aholi bandligiga ko'maklash davlat dasturi hududlarda, iqtisodiyot tarmoqlarida va ijtimoiy sohada ish o'rinlarini tashkil etish va aholi bandligini ta'minlash prognoz ko'rsatkichlari hamda tasdiqlangan prognoz ko'rsatkichlariga erishish chora-tadbirlari, ularni bajarishdan aniq muddatlari va mas'ul shaxslarni ijrochilarni o'z ichiga olgan belgilangan tartib taqsimlanadigan hujjat. Ma'lumki, bugungi kunda aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tarkibida rasmiy ravishda 31 ta kunlik mehnat markazlari faoliyat yuritmoqda. Ushbu markazlar tomonidan 2021-yil yanvar-mart oylari davomida 5-10dan 1000 nafar fuqarolarga vaqtinchalik ish topishga ko'maklashildi. Ta'kidlash joiz, vaqtinchalik bir martalik ishlarga jalb etish byurolari orqali hududlarda aholi asosan qurilish ishlari, uy xo'jaligi ishlari, xizmat ko'rsatish, qishloq xo'jaligi obodonlashtirish ishlari, yuk tashish va boshqa yo'nalishlardagi ishlarga jalb etilgan.
uchrashuvlarimizda albatta ularni orasida imkoniyati cheklangan insonlarni ham ko'ramiz va ular hamisha biz bilan bo'lgan muloqotda aytishadiki, bizni mehnatga layoqatsiz degan maqomni olib tashlanglar bizdan. Iltimos, bizni huquqlarimizni tiklab beringlar. Biz ishlashni xohlaymiz. Biz biron bir korxona tashkilotga borib ish so'raganimizda bizga ish berishmaydi degan murojaatlar kelib tushadi. Haqiqatan ham nogiron, ammo mehnatga layoqatli bo'lgan aholi bor va shu munosabat bilan meni beradigan savolim, mana shunday nogironlarni ish bilan band qilish borasida qanday ishlar amalga oshirilgan va bu borada qanday takliflaringiz bor? Bizning instrumentimiz kam edi, ochig'ini aytganda, nogiron shaxslar bandlik ko'maklashishga bitta kvota mexanizmi bor edi, yana bilasizlar, 20 dan ortiq ishchisi bo'lgan korxonalarda 3% dan kam bo'lgan ish o'rinlari nogironlar uchun kvota qilinishi kerak. Biz uzoq o'rgandik, lekin ko'p korxonalar bundan kvota ish o'rinlari nogiron olish uchun ularga bir rag'batlantiruvchi norma kerakligini bildik. Birinchidan bitta norma kiritdikki, agar kasb korxona kvotadan ortiq nogiron ishga olsa, unga alohida har bir ishga olgan nogiron uchun 12 oy davomida 2 ta BRV baza hisoblash miqdorida 490 000 miqdorida to'lab beriladi. 12 oy davomida har bir 490 000dan. Bu ham kam bo'ldi. Yana bir rag'batlantirish choralarini ishlab chiqishga harakat qildik. Yana bir yangilik bo'ldi, mana sizlarga aytishga hozir vaqt kamligi ayta olmadim. Birinchi mayda yangi bir subsidiya kiritganmiz. Ya'ni tashkilot agar nogiron fuqaroni ishga olsa va nogiron uchun ish o'rni moslashtirishga tayyor bo'lsa, biz shu xarajatlarni qoplab beramiz. Uni maksimal summasi bor, 40 ta baza hisoblash miqdori, ya'ni 10 million so'mga yaqin. Ya'ni nima bo'lishi mumkin? Ish joyini moslash, hojatxonani moslash nogironlar uchun, qanaqadir unga alohida ko'z bilan qiyinchilik yoki ish qiyinchilik bo'lgan nogironlarga eshitish moslamalarini olib berish. Shunga tayyormiz va hamma hamkorlikka tadbirkorlar chaqirib kelyapmiz. Ma'ruzada ta'kidlanganidek, joriy yilda ijtimoiy muhofazaga muhtoj yoshlar va ayollarning bandligini ta'minlash maqsadida yoshlar daftariga kiritilgan 237,3 000, ayollar daftariga kiritilgan 167,7 000 ishsizlarni ishga joylashtirish, kasbga tayyorlash va daromad manbasiga ega bo'lishda ko'maklashish bo'yicha dastur ishlab chiqildi. Yaxshi, bizga imkoniyat yaratib berilyaptiki, mehnat sharoiti bilan bog'liq munosabatlarni yanada ham chuqurroq o'rganishki va hozir o'zingizning chiqishingizda alohida ta'kidlab o'tdingizki, monomarkazlar faoliyati. Bizni juda ham quvontiradi, chunki chekka-chekka joylarda ham, shu viloyatlarda ham monomarkazlar faoliyati bugungi kunda o'sha kasb hunarini o'rgatish, aholini o'sha kasb bilan ta'minlashga katta yordam beryapti. Shu bilan birgalikda aytib o'tmoqchimanki, mono markazni bitiruvchilariga ko'pgina bizning saylovchilarimiz aytishyaptiki, kreditlar olish masalalarida juda ham katta muammolar bo'layotganini bildirib o'tishdi. Bu masalada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Birinchidan, bandlik ko'maklashish jamg'armasi tomonidan mono markaz bitiruvchiga manzilli ravishda ana shu tijorat bankiga resurs berib, kredit oldirishingiz mumkin. Yana qaytaraman, bu kredit tijorat bankining o'zini albatta kredit politikasi bor. Uni garov ta'minoti boshqa qarz oluvchi o'zini ham ko'rib chiqadi, scoring qilib, ya'ni oldin kredit istorasini ko'rib chiqadi, lekin shunaqa yordam berishimiz mumkin. Yana biz muammoni kelib chiqqan holda boya aytib o'tdim, qorolar kredit olishga endi qo'rqadi, jur'at etmaydi. Qarz endi bu. Shuning uchun bizda ko'p so'rab kelardi, bizga iltimos, kichkina bo'lsa ham subsidiya sifatida bir nima berilib, mehnat quroli yoki jihoz. Biz o'zimiz faoliyatni boshladik, ana oyoqqa turgandan keyin kattaroq kredit olamiz degan ehtiyojga javoban ana 7 million so'm subsidiyagacha subsidiya kiritganmiz. Ya'ni 7 million so'mga agar o'qigan kasb bo'yicha kichikroq mehnat quroli yoki asbob-uskuna olmoqchi bo'lsa, shuni biz olib beramiz. Aynan mana shu tizimda, mana shu sohaga oid qonunchilik so'nggi yillarda takomillashtirildi. Yangi bir mexanizmlar mehnat bozoriga kirib keldi. Yangi moliyaviy instrumentlar kirib keldi. Avvallari bo'lmagan, mana hammamiz qishloqlarda, tumanlarda ko'rganmiz. Mana shu o'zini o'zi band qilgan fuqarolarga ham qarang, mini texnologiya olishi uchun, asbob-uskuna olishi uchun qator-qator subsidiya mablag'lari ajratilayotganligini. Albatta, buni e'tirof etishimiz kerak. Mana shu yil davomida tashkil etilishi lozim bo'lgan 457 100 ta ish o'rnidan joriy yilda 4 ta asosiy yo'nalish bo'yicha 103 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari yaratildi. Qachonki mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi davom etayotgan bir paytda. Yana e'tirof etishni xohlardim, avvallari hududiy mehnat organlari tomonidan faqatgina 6 ta xizmat turi ko'rsatilgan.
ishsiz fuqarolarga band bo'lmagan fuqarolarga bandlik sohasida. Bugun biz sizlar bilan qabul qilgan aholi bandligi to'g'risidagi qonunga ko'ra ularni ko'rsatayotgan xizmat turlari 10 dan ziyodga yetdi. Mana 12 ta turdagi xizmat ko'rsatishi natijasida 248 600 ta fuqaroga turli bandlik sohasidagi xizmatlar ko'rsatildi. Xullas, hukumat soatida ko'rilgan masala o'zining dolzarbligi, muhimligi bilan kun tartibidagi boshqa masalalardan ajralib turishini ta'kidlashimiz joiz. Shu bois ham quyi palata a'zolari tomonidan ko'rilgan masala yuzasidan bir qator taklif va tavsiyalar bildirildi. Efirda tadbirlar tafsiloti hamda yangi qonun loyihalarining muhokamalari jarayoni bilan parlament hayoti ko'rsatuvi bo'ldi. Keyingi dasturlarda yana ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling.